Alaykum, assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, chorva ishqibozlar, hurmatli obunachilar. Ikkalamizni bir chiroyli qilib bir video tasvirga tushirib ketamiz. Bola sotilmaydi. Agar kimada qiziq bo'lgan bo'lsa, kredita. Ha? Sigirlarimiz bor. Hurmatli obunachilar, kredita sigirlar bor. 40 milliondan 42 milliongacha baho aytiladi sigirlar. Ustida qaytib kelishtirib beradilar. Janavorlar. Bular sotilmaydi. Like'larni bosib, chiroyli kommentlar yozib qo'ysangizlar, xudo xohlasa manfaatli bir chiroyli videolarni chiqarib boramiz shu kanalimizda. Kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Обязательно. Sigirlar agar qiziq bo'lgan bo'lsa, ekran telefon nomerini yozib ketamiz. Telefonlashasizlar, kelib ustida ko'rib savdolashaverasizlar. Naqd pul, kredit farqi yo'q. 42 million, 40 milliondan 42 milliongacha. Ichi 3 oylik, 4 oylik deb turibdi. Doktorlar bo'lsa, ikki hafta tekshirtirib ko'rib olaverasizlar sigirlarni. Hurmatli obunachilar. Yanvarni 14'unda qochib ketgan dedilar. Shundan beri qaytalamadi deb turibdilar bu yerdagilar. Doktorlar bo'lsa, UZIchi donishmaz bo'lgan bo'lsa, kelib ko'rib, tekshirib ko'rib olaverasizlar. Bilsangizlar, bu yerda ko'p mollar sotilgan. Hamma sotilgan, hammasi bo'g'oz chiqqan 100%. Hech qaysi lekin bo'g'oz deb garantiya deb berilmagan. Endi bular ham shu. Lekin bular aniq ko'rilgan. Ya, janavorlar. Российский. Bular sotilmaydi. Tomosha bular. Janavorlar. Greenford ichida Greenford, Shved ichida Shved, Simmental ichida Simmental, Angus ichida Angus. Xohlagan variantlaringizdan bor, xudo xohlasa. Sizlar so'ragan variantlardan bor. Mol ko'p. Lekin hozir sotiladigan kredita sigirlar bor, bo'g'oz sigirlar. 40 milliondan 42 milliongacha baho aytiladi. Endi bo'g'ozligini 100% garantiya deb bo'lmaydi. Nasib bizda tekshirilmagan. Agar doktorlar bo'lsa, kelib ko'rib tekshirtirib ko'rsangizlar bo'ladi ustunda. Bularning videosini xudo xohlasa bir salgina yengillashsak video qilib chiroylatib chiqarib beramiz. Yo, o'zimiz borib ko'ramiz yo'llar bo'lsa, ekranda telefon nomeri telefonlashib kelib lokatsiyasini tashlab beradi, kelib ko'rsangizlar bo'ladi xudo xohlasa. Mana. Bular черный пестрый, hurmatli obunachilar, sigirlarimiz. Mol ko'p. Naqd pul, kredit farqi yo'q. Naqd ham sotiladi, kredit ham sotiladi. Limuzinlar ham sotiladi. Xudo xohlasa shu ish kanallarimizga qo'yib boramiz. Sizlar obuna bo'lib, обязательно like'larni bosib, поддержка qilib tursangizlar, xudo xohlasa chiqarib boramiz. Yana janob Greenford.